Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan man Akram va ukam. Hammaga salom bolalar. Bugun shu Monkey Speed o'yinini o'ynab ko'ramiz. Albatta bu videoni ko'rishdan oldin yeyishga yoki ichishga narsa oling. Video juda ham qiziq bo'ladi. Bu videoni Monkey yana o'yinning ikkinchi qismi. Yana shunaqa videolar chiqadi. Albatta bu uchun bizani поддержка qilgan holatda like va obuna bosib qo'yinglar. Oldindan rahmat. Va yiqildim bu yerdan. Biza bugun ikkinchi worldga o'tamizmi bilmayman, lekin o'tishga katta harakat qilamiz. Hozir 116 biza speeddamiz. Sizlar nechinchi speedda kommentariyaga yozib qoldiringlar. Va ana bu yerga o'tishimiz kerak. Men ham ora-orada videolarga chiqib turaman. Voy, yiqildim. Qaysi qanaqadir dum olishimiz kerak biza. Agar yuzimizni ko'rsatib chiqishni xohlasangizlar, agar podeshka, katta podeshkani xohlaymiz. Rapidga 125 ekan. Mayli. Давай bola, tezroq tez. Grow Garden 2 o'ynaydiganlar bor. Men o'sha o'yinni maza qilib o'ynayman. O'sha o'yinda ham video chiqadi. Albatta bu uchun nima qilish kerak? Obuna va like bosib qo'yish kerak. Ha, shunday jigarlar. Hozircha Druzani olish tekin. Keyinroq ozgina kuchayganimizdan keyin 5000 so'mdan bo'ladi. Jigarlar, hozir bemalol kommentariyaga ID ya'ni usernamelaringizni qoldirib ketinglar. Men o'zim sizlarga Druza tashlab qo'yaman. Sizlardan bitta kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Men userim shu deysizlar. Bo'ldi, men Druzani tashlayman. Sizlar olib birga o'ynasinglar mumkin. Videomga qo'shilasizlar mumkin-da, короче. Ana bu yerdan gold ya'ni aura qorasidan, ko'kidan oldim, короче. Bola ana bu yerdan ham nasıl olishimiz kerak. Yana qanaqa o'yinlar o'ynaymiz, albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ana o'sha yerda kalicha ko'k narsa yashirilgan, o'shani olmoqchiman. Poyga boshlansin, poyga o'ynaymiz. O'sha narsalar, o'sha tangachalarni olsanglar, agar sekretni yurish, o'shani, ismi nima edi uni? O'zing ayt. Nima? Tezlik qiladigan narsacha bor. O'sha yashiringan, o'shanga kirish mumkin. 2x speed beradi. Hozir ko'rsatamiz. Jigarlar, mana bir Robux'im bor va ana buni olamiz, davay. O'zi bir dona Robux'im bor, o'shani ham olamiz. Yaxshi, sotib oldik. Davay, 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 davay. Yaxshi. Hop. Jigarlar, keyin o gonka qilaylik. Men Telegram kanal ochaymi, shuni ham so'ramoqchi edim. Agar sizlar Telegram kanal oching deyasangiz, men ochaman. Shuning uchun albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ha, o'z fikringizni yozib qoldiring. Bu yerdan o'tamiz, gonkaga yursak zo'r bo'lardi. Yaxshi. Bu yergacha lekin birinchi marta kelishim. Yaxshi. 60 leveldan oshganlar o'tib biladi, undan pastligida o'tib Yes. bo'lmaydi. Jigarlar, yutdik. Nima beradi? Bilmadim. Nima berdi? Kalit beribdi. Ozgina knopka qilamiz. Ko'k olamiz. Voy jigarlar. Bu yerdan o'tamiz va o'lib ketdik. Гонка qiladigan joy jigarlar. Ana bu yeri. Voy, yiqildim. Hozir ko'rsataman sizlarga. Ovoz qanday? Ovozi kommentariyga yozib qoldir. Ovozi baland bo'lsa, past qilamiz ozgina. Agar past bo'lsa, o'yin ovozini baland qilamiz. Va ay mayli. Ko'kka to'playmiz. Va O'zinglar ko'rdinglar, yo'qqa yo'qqaligini kirib olasizlar. Biz o'tolmaymiz. Voy yo'q. Teleport qilaylik to'g'risi. Tezroq, tezroq, давай. Skinchaga qanday? Skincha qanday? Sakra tezroq. Yiqilma, akula kelyapti. Nima qanaqa o'yinlar chiqaramiz, ha, bolalar? Sizlar bilan birgalikda. Sizlar просто like va obuna bosib qo'yinglar. Bo'ldi. Yana uzr, ozgina to'xtalish bo'lib ketdi. Buning uchun hammadan uzr so'rayman. Boshqa videolarda bunaqa uzilishlar bo'lmaydi degan umiddamiz. Ha, to'ppa to'g'ri. Agar mana shu o'yinning 3-qismini xohlasangiz agar like va obuna bosinglar. Mana shu videoga necha mingta like? Nechta like? 50 ta bo'lsin. 50 ta like va mana shu videodan 20 ta obunachi kelsa agar buni 3-qismini chiqaramiz. Ha. Поддержка da bo'linglar. Ha, jigarlar. To'xtanglar, bu joyda bitta ko'k narsa bor edi. Men hozir bu narsadan sizlar bilan ko'rsataman. Xo'sh, qayerga edi? 9 ta olsanglar agar o'sha yashiringan uskunaga kirib olishinglar mumkin. Ha. Ana shu yer edimi nima? Va, Voy. voy, yiqilib. Ana shu yerga edi, короче, degan. Xo'sh. Yana bir bor гонка ga yutamizmi? Ha, yiqilmasdan. Va Voy. 3 kishi kira olmaydi, shuning uchun o'yin stop berdi. Bitta biz kiribmiz, tamom. Mana bundan 50 tani olamiz jigarlar. Bu ham sizlarga ozgina foyda beradi. Ana ko'rsataman hozir jigarlar. Mana ana shu yerda, короче. Ana. Qaranglar. 2x speed beradi, 2x. Ha. Trofka hali qilib bo'lmaydi, chunki bizlarga 3 ta, 9 ta narsacha to'plasanglar. Bo'ladi. Ha. Uni faqat yashirib qoldirilgan. Topishinglar mumkin. Давай tezroq. Boshqa videoda o'rtog'im ham qatnashishi mumkin. Shuning uchun подписка da bo'linglar sizlar. Voy, yiqildim. Hozir teleport qilaylik. Mana shu edi. O'sha akula joyga ham anavi bor edi bitta. Tangacha bor edi-da. Ha. Men o'shani olganman. Man olmoqchiman hozir. Voy, yaxshi. Ana bu yerdan o'tamiz. Akulani chalg'itish kerak. Hop! Hadi sizlar oldik. 4 Oldik, bo'ldi. lekin yiqildik. 4 ta bo'ldi. Yana 5 ta topishimiz kerak. O'zi uni yiqiladigan joyga qo'ygan ekanda. Ozgina qiyinroq joyga qo'ygan ekanlar. Voy. Voy, ozgina qoldi jigarlar. Hozir 5 ta qilaylik uni. Yurdik-da, yurmasakdik o'la bilardik. Va ozgina qolyapti, ozgina qolyapti. Bugungi videoda spinni 150 qilamizmi jigarlar? Davay. Ola bilamizmi? Ola bilamizmi? Ha, Oldik. oldik. 5 ta Beshta. bo'ldi. Va 4 ta yana 4 ni qayerdan olsak bo'ladi. Agar sizlar bilsanglar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Va, voy, yiqilyapman. Bemalol kommentariyaga usernamingizlarni yozib qoldiringlar. O'ynasan, короче, sizlar ham qo'shilib birga o'ynasanglar bo'ladi. Vaqt ko'p, vaqt ko'p. Keyin Grow Garden o'ynaydigan bolalar ham menga kerak, chunki Grow Garden 2 o'yinini men ko'p o'ynayman, yoqtirib o'ynayman. Ana shu yerda bor edi. Hozir sizlarga ham topib beraman. Bu taraf yaxshi. Esdan chiqarmanglar. Mana Ana. shu yerga bor ekan. 6 ta. 6 ta bo'ldi. Yana 4 dona. Evet, 3 dona. Qaytib mana shu yerga o'tishimiz kerak edi. Afsuski qildik. Jigarlar, hozir ozgina yana speedni ko'tarib, keyin yana videoni davom ettiramiz. Hozircha sizlarga 1 sekund, menga esa ko'p. 1, 2, 3. Jigarlar, men ozgincha trenirovka qilishga ham успеть qilmadim. Гонка bo'ldi va гонка ga qatnasholmadi. Mayli. Shu trenirovka qilish qiyin ekan. Mayli. Shunday ham qilamiz va rebitga 2 dona qolibdi. Tezroq borish kerak. O'yinni nomini eshitib oldingizlar. Maza qilib o'ynashinglar mumkin. Kommentariyaga ham yozib qoldiraman agar qiziq bo'lsa. Qiziq. Давай, sakra. Sakra. Mana shu akuladan вообще ehtiyot bo'lish kerak. Bu yerdan o'tamiz. Bu yerdan o'tamiz. Arqonda shunday sakrab mana bu yerga o'tasizlar va yana bitta burzi. Voy, yiqildim man. Qani dum sotib olamizmi jigarlar? Agar sizlar Jandel skinga bo'lsanglar, agar чистый maymun bo'lagandasizlar. Bu yo'q, 375 k minusda ekan. Mana to'playmiz. Tezroq borganda. Давай, tezroq, tezroq. Bu yoqdan o'tamiz. Bu yoqlar bizga easy. Birinchi, ikkinchi, uchinchi bizlarga Voy. easy. Ha. Sakrab yiqilamiz. Tezroq. Bu o'yin sizlarga yoqyaptimi? Agar yoqmayotgan bo'lsa, qilmaymiz. Agar yoqayotgan bo'lsa, yana qilamiz. Sizlar rozi bo'lsanglar, biz rozi deymiz. Sakrab akula bor ekan bu yerga. Aytdim-ku, o'tarib tashlaydi. Yana qayergadir to'kinchaday ko'k narsani topish kerak. To'qisa bo'lsa yaxshi bo'ladi. Lekin har xil joylarga bekitib qo'yganda. Razработчиклар. Olamiz, yaxshi, bu yoqdan o'tamiz. Akula qani, akula? Ke, akula. Baribir usholmaysan. Akula baribir o'rtaga o'tiradi. Bu yoqdan tirs sakraymiz. Bu yoqdan ham sakraymiz. Bu yoqdan shunday sakrab bu yerga to'xtaymiz. Bitta, ikkita. Bu yerdan ham o'tamiz deganlar. Voy, ko'rinmay qoldi. Shunday sakraymiz. Levelimiz ko'tarildi. Yana bitta levelimiz ko'tarilsa, rebit qilamiz. Bu yoqdan o'tishga harakat qilaman. Like bosinglar. Yes. O'tdim. Hali uzoq. Voy! Levelimiz kamaydi-da, o'shaning uchun ham o'tolmadik. Voy, yiqildik yana. Yo'q, mana ko'raylik qani. Biz har xil o'yinlarga video qilamiz. Voy. Ozgina qilib ketamiz. Bir, 50 ta like, 20 ta obunachi bu Ikki, videoni 3 uch. qismi chiqadi. Da, Like va obuna bosib qoldiringlar. Tezroq sakraymiz. Voy, qani. Bu yer, bu o'yinga o'zi donat qilish Juda ham ko'p ekan. Donat qiladigan narsalar juda ham ko'p ekan. Tezroq, tezroq. Voy. Sakraymiz. Bu yoqdan sakraymiz, yiqilamiz. Sakrab. Bo'ldi, do'stlar. Video shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, videoga like bosib qo'yinglar. Kattakon rahmat bu videoni shu joyga ko'rayotganlar uchun. Xayr.